yurganini faqat ovoz bilan eshitsa bo'ladi. Ya'ni suv ham qimirlamaydi-da endi yurganidan so'ng nimadir suvda suv ham qimirlashi kerak-ku. O'sha narsa yo'q. Oy. Ne, ne magur. Bu ham otiladi hozir garantiya. Nima bu ey? Chinnimi bu? Clown is crying. I am not a murderer. Adashib qolmaymizmi? A, o'sha adashibam bo'ldik. Xo'sh do'stlar, bu o'yinni tugatib qo'ymasak bo'lmaydi. Menga juda ham yoqdi bu o'yin, lekin yana safar mana shu joyda juda ham zo'r bo'lib ketdim. 2 soat mana shu joydan o'ta olmadim, chunki o'yin bug bo'lib qolardi. Aynan bilmayman, aynan Steam versiyada shunaqa bug bo'lib qoldi menda. Ya'ni mana bu yerda hozir yuridigan monster ko'zga ko'rinmaydigan o'sha kelganidan so'ng o'zidan o'zi personaj kichkina bo'lib qoladi va xona qorong'i bo'lib qoladi va bilmadim, men hamma kitobni topa olmadim. Hozir bu versiya o'ynayotgan versiya, piratskiy versiya. O'ylaymanki, bu yerda bunaqangi bug bo'lmaydi. Yana bilmadim, ko'ramiz hozir. Vroje hammasini bilaman, qayerda turganini. Tutmasak bo'ldi. Ovoz juda yoqimsiz yana yuradigan. Allohu ma'ala qilibdi. Nima eshitilmadi yuringlar? Qanaqa qochasan undan tushunmadim. Nimaga uzoqdan tutib olyapti u? Yo, umuman qimirlamay turish kerakmi? Steam versiyada uni hammasini qachon eshitsa bo'lardi kelayotganini. Yutish nereallab bunaqada uni. Tabii ikkita nashik ham kiyib olaychi. Balkim shunda eshitarman. Nimadir yo'qol. Yurganini faqat ovoz bilan eshitsa bo'ladi. Ya'ni suv ham qimirlamaydi-da endi yurganidan so'ng nimadir suvda suv ham qimirlashi kerak-ku. O'sha narsa yo'q. Mana yana bo'yim kalta bo'lib qoldi menimcha. Mana ushlamayapman kitob. Ko'rding? Mana juda ham pastdan bossam ishlayapti. Mana. Ona nima gör, bunda ham bor ekan shu bug. Ey, yo'qol. Lekin qorong'i bo'lib qolmadi. Buni baqi yaxshiroq ekan salgina. Chetdi. Qoch, ona nima qilyapti? Tak, va matta yana. Ovozing o'chsin. Topim qo'limdami? Qo'limda ekan. Ha, o'rtoqlar, bu yerda ham bor ekan shu bug. Nasini emsin. Chunki bu eskiroq versiyada Steamga qaraganda bunda ham bo'lishi aniq edi. E, tur. Turmayapti. Ha, turib oldi mana. Mana shu joyini polnisi kitobdan to'ldirish kerak. Bu mana shu kvartira bo'ylab, uy bo'ylab yotibdi har yerda. Men oxirgisini topa olmay z bo'lgandim. Mana shu joyda turgan ekan. Qorong'ini, qorong'iligini ko'rdingmi? Vashi ko'rinmaydi.
Lekin men uni topdim. Topganda topdim. Lekin yana oxirgisini qayerdaligini topa olmadim keyin. Ya'ni men mana shu kitob, mana ko'k kitob oxirgisimikin deb o'ylagandim. Aslida unaqa masaga yana bitta kitob kerak ekan. Uni esa qatta yotganini men bilmayman. Bramalab hozir sahrani tamiyodi onasini yemsin. Trol, ana turdi. Nega ishlamayapsan? Ishlamayapti. Ana o'tirib olsam ishlayapti oningiz seni. O'yin bo'ladigan. Mana hozir qaysi xonada yuribdi u, bilib olmayman. Bu yoqqa o'tib ketdi. Sariq kitob. Mana. Ta qizil kitob olib keldik. O'tamasmiz u? Narigi xonada ish. Obo'maydi ustiga chiqmaguncha hozir. Mana bu baqni qara. Voy, qatga ketdi kitob. Mana znachok chiqyapti. Shundan bossak olasan, bo'lmasa yo'q, ko'rinmaydi. Yorug'likni nastroykasi ham yo'q bu o'yinda. Yo bormi? Yo'q, yo'q. Otvordim eshikni. Voy, ol buni. Voy. Birinchi turadi qizil kitob manimcha. Tak. 1 2 3 4 5 ta kitob qoldi adashmasam. Bitta kitob mana bu kichkina xonada. Ikkita kitob bu yoqda, to'g'rida. To'g'rimizda. Так. Ana shu yerda kitob. Bor chiq, kelyapti. Hop, buni oldik. Asta, sekin. Istanmasdan o'tamiz endi. Shoshmasdan. Istanmang desa ko'proq ko'plar tushunmaydi. Istanmang degani shoshmang degandek, xorazmchasi. Yo, tushunasizlar. Onen sana bak bo'ladigan. Hop, chapga o'tib ketdi bu. Hop, qaysi kitob, yashil kitob. Bir joyinga. Xo'sh, bu ishi qayerda endi? Menimcha mana shu xonada o'tib ketdi bu yoqqa. Tak, mana kitob. Mana bitta ikkita kitob bor, buni bilaman. Hozir olamiz uni ham. Mana buni qayerdaligini aniqlab olay. Mana bu ventilyator ovozini o'chir bo'lmasmikan? Bu ham chalg'itayapti-da, effekt, music. Music emas-ku bu, to'g'rimi? Effekt ham ishlamayapti. Bosh ishlamayapti. Apple'ini bosmaguncha ishlamaydimi? Настройкалар umuman ishlamayapti, zvuk вообще ishlamayapti. Ularni o'chirsam. Yo'q. O'yin bakka to'la. Qat yo'q ketdi. Так, фиолетовый. Oldi. 1 2 3 kitob qoldi. Tak, buni bilaman qayerdaligini. Mana yashil.
O'tirmaguncha olmaydi buni. Turmaguncha personaj yugurmaydi. Voy bilin. Bekorga pulimni qaytib olmayman. Jonaqa qimmat o'ynanmas-u. Nu. Onasini emsi mana shunaqa baq bo'ladigan bo'lsa, shini stoyit deb sotib olish mumkin. Ketdi bu. Mana kichkina xonagami yo narigi katta xonagami? Buni bilmayapti. Так, qaysi rang bu? Yashilmi? Ochiq yashil. Mana bu sariqni yoniga. Turval. Turval. Ha, yaxshi. Xo'p. Ikkita kitob qoldi, xudo xolasa. Shu yuribdi bu mol. Ko'rinsa ham mayli edi-da, qochish juda ham oson bo'lib qolardi. Ko'rinmaydi-da, chunki faqat ovozga e'tibor berish kerak. Aynan qaysi xonadaligini bilib bo'lmaydi. Tak, mana bu joyda ikkita kitob bor. Mana shu yerda adashmasam. Yo'q. Ha, mana bittasi. Ta, bu yerdan ketamiz. Bilib olaylik ana uni qattaligini. Ashi uzoqdan deyman. Davay, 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 davay. Tezroq ket, tiqilib qoldi u qattadir. Ha, yo, kevat, kevat. Tıkılıp kaldı. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne. Tak, yaşır. Davay, yaşı, bitti kaldı. Bana şunu... Qayerda ekan u? Tepada kitobni oldik, to'g'rimi? Oldik. Qizil kitob olganmiz. Mana shu ikkita rang o'rtasida yana qanaqa rang bor? Ko'k, rozaviymi bu, fioletovi va rozaviy. Buning ikkita o'rtasida yana qanaqa rang bo'lishi mumkin? Ha, mayli, rangi farqi yo. Qayerdalikini topsangiz bo'ldi. Men uzoq qidirdim-da. Mana shu bug bo'lmasdan oldin agar eslab qolsang, hamma kitob qayerda yotganini topib olsa bo'ladi, bug bo'lgandan keyin ham. Yetti qilma. Mana shu yerdami ya? Tak, yo'q, ko'rinmaydi bitta. Mana shu burchakdan, ha, mana topdim. Bo'lishi mumkin emas. Ana, uni ovoz nimaga chiqmayapti? Bu ham G'irt roziy kitob bu. Ana, nima yurmayapti? Spetsialni to'xtab qoldi u. Mana shu yerda yonimizda turgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, uzoqdan kelyapti lekin. Yaxshi. Yaxshi. Yo'q, qorong'i onangni emagur. Bo'lish mumkin emas. Yorvardik. Mana bug'ni qara endi. Hamma yo yoru bo'lib yotibdi, nimaga? Ha, mana buni yoqqanimga bo'ldi, bo'ldi. Tak, mana shunaqa yibanot o'yin ekan bu.
O'yin yaxshi, razrabochik. Razrabochik ta kansa nima qilmagan? Nima qilish kerak endi? Tak, kalit yo'q deyapti. А видикана? И. Ой. Текстура си его пхапти. Насенемсен. Брама лап туке там зенде воин. Пак посеем шунча. Хат кайерге морш керек. Ой! Не, не могу. Пойдем отеля до хаос, гарантия. Йо. Труп ты просто. На меня о вас чекты лежим, на меня друзья. О, не, не сэрэ! Ёб твою мать! Mana bu qani bu yoqda ham turadi. Mayli. Uy, uy, hamma yoq qon. Balin. Vasin kasani. Nima bu, ey? Chin nima bu? Clown is crying. I am not a murderer. Clown nima? Clown is a murderer. Old lady is a murderer. Yeah, seriozno. Ah. Hello. Paper tort. Paper uch. Ovozingga sana. Uzr asli ovoz juda ham yomon qilyapti. Tak, bu yerdan ham tushirib qo'yaman. Sani ham joyimga tegmasin. Tak, ozgina yoqib qo'yaman mayli. Mana. Tak, tushunib olishimiz uchun mana bu aytyapti, clown qotil deb aytyapti. Bu kampirni qotil deb aytyapti. Kampir esa clownni qotil deb aytyapti. Mana bu I'm not a man. Bu man emasman deyapti mana bu. Chochka. Chochka mi yo shaytonmi? Nima bu? Qurshapalakka ham o'xshab ketyapti. Xo'p, biz parolni topishimiz kerak bu yerda. Biz qanaqadir qog'oz oldik. Shuni ko'raylikchi. LMLT deyapti. Only one is saying true and others three are lying. Ya'ni faqat bittasi to'g'ri gapiryapti. Qolgan 3 tasi aldayapsan deyapti. LMLT ga nima aloqasi bor buni? Men shunga hayronman. LMLT nimandir bildirsa kerak-da. A, lie murderer lie true mi? Shunaqami? Ya'ni so'zlarni birinchi harfi, to есть L bu lie, ya'ni aldayapti. M bu murderer, ya'ni qotil. A T bu truth, ya'ni to'g'ri aytyapti degan ma'noni bildiradimi? Tok, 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 qaranglar. Mana bu yerda 4 deb yozilgan. Demak, 4-chi harf bu. 4-chi harf bizda T, true. To'g'ri aytyapti. Xo'p, nimani bildiradi to'g'ri aytgani bilan? Bizga sifralar kerak-ku. Xo'p, parol 1, 3, 2, 4 da shu ekan. Bo'ldi, ajoyib. Osonlik, oson bilan topib oldik. Bitta youtuber o'tgan ekan, o'shandan qarab oldim, malades. Tak, nimaga ovoz yo'q? Nima qilish kerak buni? Joyiga yozish kerak buni. Qayerda turadi bu? Shu yerdami? Yo'q, o'rningda sana. Hop, endichi.
Hoppa. Kamera bak pop kaptı. Sizmem mi? O nasıl yapsın? Baklaya toluyken bu oyun. Ot yaptı yana o zaman. Bak, ben orman avazını işleyen ben. Bana orman zal. Taptı ki ahırı. Bir ola demek kurunu yap. O nasıl yapsın? Demek ki kot yaptı bu bunca. Bak, şuramız bunu. Ne diyeyim, kovalamız hemen sana. Endi yaş. Hoppa, bir odanı madar bor. Oy. Burası da oyna. O nasıl ne yapsa, ormanlı kara. Korku zora diyor bu oyu. Demek ki ormandan... Nemen avazık yap, pol de yürgende avazık yap. Şimdi biyolarını benimce poxu geçe gen, razıravutçik. Ahırge yetip ucu sabırçı deme gelme bilmiyim ben. Oyun ahırgece işlenme gen. No, seravunu biz ahırgece yutamız, otamız. Çünkü biz gece deyem kızık. Bunlar bilen tügeşi. Qayerga borish kerak o'zi, ha? Ishni o'zgarmayapti-da. Adashib qolmaymizmi? Avj adashib ham bo'ldik. Prosta endi nimadir chiqquncha yuraveramiz-da oldinga qarab. Nimadir chiqish kerak. Qanchalik katta bu yer menga shu qiziq. Ben amca tekti. Bir akı ötme yaptı. Hop demek devar boyla bir yürüyemiz. Korunmaz devar boyla. Orta rağda buluş gereği nimadır. Ben anama taptım. Kuşa. Kim o diyordu? Adam. Yok. Sen yensin, ok tekme yaptın ya. Haa, aynalan atış gereken. Bana bir plastik kola bir övür adizimizden yani. Bekarken bana bunu yaşıl bile yazmayken değil, kök bile yazıp koyup. Şuna karar rengiz o, kök yaşılmaz. Şunu tagideyken değil mi aleyem? Aynalayem. Ben şunu tek yaparamız hazır. Bana oyna durdu. Öz bu. Ben maşı tem buluş kere. Bana o. O. Yengisi bir oda. Kaç paskas ke berişken de bizge topuşu kıyım bu masiki uçun. Bana bana oyna. Bana ucu sarıq bop kaldı. Oyna bosa tagi de uşak yaşı rengi bir anıp duradı. Bana yo bop kaldı. Sarıq bop kaldı. Yo vabşi yo bop kaldı. Bilmiyim. Bana iki de yaşıl. Adama bana yok bitti bop kaldı. Oson ekan, shuncha vaqtim yo'qotibman. Yugurib-yurib o'rasidan.
Da, bo'ldi ana. Hammasini yopdik. Chiqishga qarab yuguramiz endi. Ana, kevotdi. Mana shunaqangi o'rib, juda ham oddiy qilib tashabdi, to'g'risi. Nomiga qiyam bo'lsa kerak-da. Nima ishlamayapti? What the hell is this place? Bu yana qayer bo'ldi? Sanemsan. Nimalardir yozibdi razrabochikni o'zi, bu o'sha o'rmon urgini edi. Yana bir balo. Perevod qilib tashlab yuboraman. Chiqish. Yana bitta zal bor adashmasam. Snapsi yurish kerak ekan. Nimaga otasan? O'ldimi? Yo'q, sir. Miyasini tozalab keyingi xonaga olib boringlar, deyapti. What the fuck? Mana shunaqa tegarkan bu. Ya'ni eksperiment. Biz chiqishni topdik va bizani voyenniklar topib oldi menimcha va otib o'ldirgani yo'q, o'lmadi. Faqat nima deb yozdi, aytdi spetsnaz, что miyasini tozalanglar va keyingi xonaga olib boringlar dedi. Demak, bu hammasi eksperiment ekan. Xo'p, Room 231 o'yini mana shunaqa edi, final shunaqa tugar ekan. Albatta, o'yin senga yoqdimi yo'qmi izohlarda yozib qoldir. Like bosishni unutma, agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsang, albatta obuna bo'lib qo'y. Mana shunaqa noodatiy boshqacha o'yinlarda yana o'ynab turamiz. Xo'p, bo'lmasam keyingi videoda uchrashguncha xayr, o'zingni ehtiyot qil.